Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Siz va sizni xonadoningiz uchun foydali ma'lumot berishda davom etamiz. Do'stlar, biz Chortoqqa kelganmiz. Simsim do'koni yonidagi do'konda mana bunday pardalar, mana bunday pardalar. Albatta pardalarsiz uy tasavvur qilib bo'lmaydi. Siz xohlagan dizaynda, fasondagi va narxdagi pardalar bor ekan, keng assortimentda ko'rib turganingizdek. Do'stlar, soddalikni xohlaganlar uchun va zamonaviylikni xohlaganlar uchun mana bunday pardalar bor ekan. Xudo xohlasa sizlar uchun foydali taklif berdilar. Ya'ni arzon narxda barchasi siz uchun bo'ladi. Videoni boshidan bizga bittadan like bosib qo'ying. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videoni birinchilardan bo'lib ko'rasiz do'stlar. Chortoqliklar bormisizlar? Kommentariyada bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar. Likelarni bossanglar barcha siz uchun bo'ladi. Yana bir taklif bor. Aytgandek, оптом chi savdogar akalarimiz uchun ham, foydalanaman degan akalarimiz uchun ham mana bunday keng assortimentda rulondagilar bor ekan. Aloqaga chiqarasizlar, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari bor ekan. Siz xohlagan dizaynda, fasondagilar do'stlar, mana bu tomonda ham bor, katta partiyada bor ekan. Aloqaga chiqarasizlar, foydalanaman degan savdogar akalarimiz uchun ham akalarimiz yetkazib berishadi. Do'stlar, bizning manzilimiz Namangan viloyati Chortoq tumani, Simsim do'konining yonida. Telefon raqamlarini qo'yib qo'yamiz, aloqaga chiqsanglar batafsil lokatsiyasini tushuntirib qo'yishadi. Do'stlar, kelaverasizlar, akamiz, Umidjon akamiz xizmatda bo'lar ekanlar. Xo'p, do'stlar, sizlar uchun mana tashqaridan boshlaymiz, keyin ichkariga kirib boraveramiz. Ichkarida ham katta assortiment mana bu tomonlarda bor. Ma'lumotini Umidjon aka beradilar. Hop, aka, bo'lmasa mana shu bir boshdan boshlaymiz? Boshladik bo'lmasa. Tamam, bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana bugun pardalarimiz keng assortimentlari kelgan. Hop, bu pardalarimiz 28 ming so'm, 30 ming so'm sotilgan. Biz aksiya narxda qilib beramiz sizlar obunachilar uchun. Hop, narxlarni 20 ming so'mdan qilib beramiz aksiyada. Metri 20 ming Metri so'mdan 20 ming do'stlar. so'mdan. Hop, rangini farqi yo'q. Farqi yo'q. Rangini mana bu tomonda yana bir boshqachalari ham bor Mana mana. do'stlar, boshqa dizayn. Assortiment juda ko'p. 100 xildan oshiq assortimenti bor. Bularni ham shu aylana atrofi 20 ming so'mdan qilib beramiz ularni. Hop, bular materiali nimadan deydi? Kadifen deydi, zarli kadifen. Aha, shunday zarlari bor. Har xil fasonda va dizaynda do'stlar. Hop, mana oqlarimizchi? Tul pardalarimiz, bularni ham har xil ranglari bor. Fasonlari ham har xil bular. Gullari ham hammasi chiroyli bo'ladi. Mana do'stlar. Mana. Soddagina, chiroyli, oppoq. 20 ming so'm sotilgan bu tullarimizni siz obunachilaringiz uchun 15 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, metri 15 ming so'mdan bemalol kelaverasizlar mana. Hop, bunda ham har xil fason Har bor, xil. bir-biridan sal farq qiladi. Ozgina zar aralashgan yoki ko'k aralashgan, qaymoq rang, jigar ranglar bor. Rangini, bo'yini farqi yo'q, bir xil narxda qilib beramiz. Narxlari shu narxda chiqadi Narxda hammasi, 15 ming do'stlar. so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, mana bu tomonda tayyor rulonda turibdi. Qancha kerak bo'lsa, xohlagan dizayningizda, xohlagan fasoningizda va rangdagilaringiz do'stlar mana. Xo'p, bularimiz qanaqa endi? Bular shu ilib qo'yilgan rulonlari keng assortimentda bor. Hammasidan topiladi. Yo'q bo'lib qolmaydi, xudo xohlasa. Va bu tomonda rulonlari ham bor. Оптом oladiganlarga ham kelishtirib beramiz narxlarni. Qulay narxda qilib. Ya'ni savdogar akalarimizga ham narx to'g'ri kelib qolsa, bemalol aloqaga Albatta. chiqaveradi. Katta partiyada yetkazib Albatta, beramiz. istaganlarcha yetkazib beramiz, tugab qolmaydi bizda. Mana do'stlar, mana. Juda ham katta assortiment ekan. Mana hammasi rulonda turibdi. Tugab qolmaydi hali beri, xudo xohlasa, bemalol kelaverasizlar. Xo'p, materiali o'sha, sifatlari o'sha, bir xil hammasi, xudo Qaysi xohlasa. birini tanlasa 20 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, metri 20 ming so'mdan ekan. Xo'p, savdogar akalarimiz rulonda katta partiya olaman desa, yana kelishtirib berishmi? Kelishtirib beramiz, qulay qilib beramiz. Murosa qilinadi do'stlar. Ko'rgan joylardan ancha qulay qilib beramiz. Xo'p, do'stlar, mana bu ichkaridagilarimiz Umidjon aka. Xo'p, bularimiz qanaqa endi? Hop, bularimiz 20 bal quti pardalar bo'ladi. Ya'ni bu tozarog'i yana ham. Tozaroq, ha. Sifati ham a'lo darajada. Didlari inchiq mijozlar uchun taklif qilinadigan materiallar. Xo'p, bularimiz-chi endi? Hop, bularimiz narxi 35 ming so'm sotilgan avvalgi narxi. Siz obunachilaringizga 25 ming so'mdan qilib beramiz. Mana har xil gullari, Fasoni, ha. guli farqi yo'q. Mana shundan, mana shu Ranglari. boshidan boshlab shu oxirigacha bir xil narxda. Do'stlar, o'zingizni devoringizni обои gadir, rangigadir yo potologingizgadir bemalol moslab olasiz. Katta assortiment ekan do'stlar. Bor, bular. Xo'p, yana bu tomonda yana ham o'zgachalari bor ekan. Hop, mana bu materiallarimiz bor. Bular tovlanib turar ekan. Bular Jakarta deydi. Ko'pchilik biladi buni. Narxi ham уже tayinda bu narsalarni. Eng arzon joyi ham 45 ming so'm qo'ygan bularni. Do'stlar, keng assortiment. Ko'rishingiz mumkin. Har xil ranglari bor. Siz obunachilaringizga 30 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, siz uchun degan kanaldan ko'rib keldim desani, tamom. Shu narxda qilib berishadi do'stlar. Buni zarligi ham bor. Xuddi shuni o'zini zarli varianti. Mana do'stlar, Mana, videoda yangi qanaqa chiqqan. ko'rinyapti, lekin juda ham yaxshi. Tovlanib turar ekan. Eng so'nggi modellari bu. Zarli bo'ladi. O buni 55 ming so'm, 60 ming so'm sotishyapti ekan, eng arzon joy. Siz obunachilaringizga 38 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldiring. Narxlar xudo xohlasa hamyonbop narx bo'libdi, sifati ham bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Xudo xohlasa qilingan ekan materiali ham. Xudo xohlasa issig'i va sovug'i tutib beradi. Hali derazadan kiradigan. Hop, yana bir yaxshigina materiallarimiz. Hop, Chanel deydi buni materiallar. Hop, ikki tomonlama bo'ladi, двухсторонний. Oldi tomoni ham, orqa tomoni ham bir xil bo'ladi. Foydalansa bo'laveradi. Matosi o'ta sifatli. Hop, bu Chanel pardalarimizni eng arzon joydan 70 ming so'm ko'rdik. Hop, sizni obunachilaringiz uchun 40 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, telefon raqam ekran tagida bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati mavjud. Доставка xizmatlari mana bor ekan, do'stlar. Barchasi siz va sizni xonadoningiz uchun. Siz esa eng ham har doimgidek zo'riga munosibsiz, do'stlar. Bu tomonda ham bor ekan. Xuddi shu Chanelimizni zarli varianti. Jakartaning zarli varianti bo'lganda, Chanelni ham zarli variantlari bor. Xudo xohlasa eng so'nggi modellari bor. Bu necha xil rangda bor bular? Bularimiz hozircha bu yerda qolgan 7 xil, o'zi asli 11 xili bor. Chorshanba kuni keladi qolgan ranglari. Ya'ni partiya, yangi partiya Yangi keladi. Partiya keladi, xudo xohlasa. Hamma ranglaridan qilib beramiz. Do'stlar, o'zingiz xohlagan rangdagi dizaynlar bor ekan. Xo'p, mana katta gulliklarimiz ham juda ham Ha, mashhur bular ham bular ham. Juda chiroyli narsa. Chiroyli narsa. Bu hech modasi o'lmagan narsa buni. Yillar davomida ishlatilgan bo'lsa ham, kelinchalarga ham o'ta go'zal chiqadi bu pardalarimiz. Hali gulli обой lar bilan juda ham bir-biriga yaxshi tushadi. Hop, yana bir yangilik. Hop, parang pardalarimizni zarli varianti kelgan. Do'stlar. Uncha-muncha joyda ko'rmadik hali bu pardadan. Mana ikki tomonlama bo'ladi bu ham. Orqasi ham, oldi ham ham zarlik, ham bir xil bo'ladi. Sifatlari yaxshi, materiallari hammasi. Bu paranglarimizni eng arzon joyi 90 ming so'm sotilgan ekan. Siz obunachilaringiz uchun 55 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, xudo xohlasa manfaatli taklif bo'lmoqda. Hop, mana gulligimizchi? Gulligimiz narxi Bularimiz, hop, bularimiz super aksiyada bo'lgan bular. Buni ham 7 xildan oshiq rangi bor. Hop, 95 ming so'm, 90 ming so'm sotilgan. Sizni obunachilaringiz shu kanaldan ko'rib kelganimiz uchun deyishgan deyishsa, 60 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, kelganda siz uchun kanaldan ko'rdim deyina, xudo xohlasa qulay narxda qilib berishadi. Aloqaga chiqarasizlar telefon orqali ham, yetkazib berish xizmatlari bor ekan. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmati bor. Xo'p, bularimiz yana ham o'zgacha ekan. Bularimiz boshqacha, boshqacha. Eng so'nggi trendda bo'lgan panolarimiz. Do'stlar, Ko'rishingiz yaltirlar ekan, toshlari bor ekan. Kamerada qanaqa ko'rinyapti, uncha ko'rinmayapti, lekin yaltilayapti. O'ta go'zal. Ranglari, gullari har xil. Xo'p, bulardan necha xil nimada bor? Rangdagi bor. Bularimiz hop 4 xil rangda, 2 xil gullar bo'ladi. Mana buni guli boshqa. Do'stlar, Mana kimgadir bu yoqadi, kimgadir bunisi. Mana istaganingizni topa olasiz. Xo'p, bularimiz narxichi? Hop, bularimiz 320 ming, 330 ming sotishyapti ekan. Siz uchun kanaldan kelishsa 260 ming so'mdan qilib beramiz metrini. Do'stlar, materiali juda ham bunisi qalin ekan. Oldingilardan ham haqiqatan qalin, narxiga Eng yarasha. eng zo'ri, eng sifatlisi shu bo'ladi. Do'stlar, Tikilgan fasonlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Tayyor holatda. Tayyor holatda. Hop, mana bu pardamiz yangi, high-tech variantda bo'ladi. Скромный variant. Ko'p kelinchalarimizga ham shundan beryapmiz. Matosi ham o'ta qalin. Necha xil rangda bor bularda? Bularimiz xudo xohlasa 7-8 xil rangda bor. Katta Materiali assortiment. Ha, katta assortimentda. Materiali grant bo'ladi. Kadifenga yo глянцевый ga bosilmagan bu pardani. Hop, buni bilgan biladi. Zo'r material. Hop, bularimiz 90 ming so'm sotilgan. Siz uchun, kanal a'zolari uchun 70 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, kommentariyada kutib qolaman o'z fikr takliflaringizni. Xudo xohlasa siz uchun chiroyli, manfaatli narxda qilib beribdilar. Bemalol aloqaga chiqaringlar. Hop, bu tomonda endi mana oqlardan bor ekan. Oqlarni ham Har keng xil assortimenti gullilar, bor. Mana rang-barang folyalar bor ekan. Bu tomonda ham. Xo'p, bularimizni materiali nima deydi endi? Bularimiz, hop, xalq tilida tul parda bo'ladi. Mana aka, juda go'zal. Matolari ham juda sifatli bo'ladi. Bu pardalarni ichiga qo'shgani, o'zini alohida qilib tutgani ham juda zo'r variant. Ya'ni Mana buni har xil ikki qavat gullari qilib bitta yana qo'shsa bo'ladi bularga. Ikki qavat qilib, ranglarni moslab beramiz, xudo xohlasa, hammasini ranglari bor. Bir-biridan go'zal. Xo'p, bularimiz necha puldan chiqibdi hozir? Hop, bularimiz 65 ming so'm sotilgan avvalgi narxi. Siz uchun kanaldan kelishsa 40 ming so'mdan qilib beramiz narxini. Xo'p, do'stlar, keng assortimentda bemalol siz xohlagan narxdagi va fasondagi va sifatdagini bemalol topasizlar. Bu yerda katta assortiment ekan, narxlari ham shunga yarasha. Do'stlar, kamera qanchalik sizga ko'rsatyapti, lekin bu joyga kelib ko'rsangiz ham o'zingiz tushunib olasiz. Savdogar akalarimiz sizga tushuntirib qo'yishadi batafsil. Xo'p, bularimiz-chi? Bularimiz, hop, feya сетка fason bo'ladi. Mana har xil gullari bor buni ham. Eng so'nggi model bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Zarli varianti ham bor, zarsizi bor. Bularni high-tech desak ham High-tech. bo'lar ekan, soddagina. High-tech fasonga o'ta go'zal chiqadi. Hop, bularimizni avvalgi narxi 73 ming so'm sotilgan. Hozirgi kunda aksiyada siz uchun, kanal obunachilari uchun maxsus narxda 43 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, bularni har bir aytilgan narxi metriga hisoblanadi. Xo'p, do'stlarimiz, bu o'rtada turganlarimiz aksiyaga tushgan ekan. Ya'ni narxlarni yengillatib, chiroyli manfaatli takliflarda berishar ekan. Xo'p, endi bularimiz necha puldan chiqadi, aka? Hop, bu gipyur tullarimiz o'ta sifatlari a'lo darajada. Xudo xohlasa bu 7-8 xildan oshiq guli bor, xuddi shuni o'zini. Buni eng arzon joyi ham 45 ming so'm sotilyapti. Biz Aksiya qilganmiz hozir. Siz uchun, kanali obunalari uchun yanada maxsus aksiya. Xo'p, do'stlar, mana aylanib. Tanlab olishadi mana shuni ichidan. Qaysi biri yoqsa, qaysi birlari ko'ngillarga xush kelsa, Xudo xolasa qancha metr kerak bo'lsa chiqarib beramiz. Hop, 25 ming so'mdan tanlab olishaveradi. Bemalol. 45 ming so'm, 40 ming so'm sotilgan. Xo'p, do'stlar, aksiyaga tushgani bilan ozgina qolgani uchun emas, lekin bor. Ya'ni ko'proq olaman deganlar bemalol yetkazib berishadi. Bor. Albatta, necha metr bo'lsa hammasini yetkazib beramiz. Xo'p, do'stlar, bu joyda pardalar uchun aksessuarlar ham bor ekan. Mana bular ham har xil rang va dizayndagi ekan. Xo'p, bularni ham ma'lumotini olamiz endi. Xo'p, mana bu iplarimiz qanaqa endi? Nechi puldan chiqadi? Hop, iplarni hop, jupini 30 ming so'mligi bor, 20 ming so'mligi bor, 55 ming so'mligi bor. Hammasi o'zini sifatiga yarasha chiroyli narxda qilib beramiz. Ko'rgan joyida ancha arzon qilib beriladi, Xudo xolasa. Do'stlar, mana assortiment bundan ham keng ekan. O'zingizga yoqqan ma'qulini. Xo'p, katta kichiklik ham har xillardan bor. Har ekan, xil, mana. katta, kichik, ham bor ekan. uzuni hammasidan bor. Xudo xolasa pardani arzon qilib bu tomondan chiqarib olinmaydi. Bular Ko'rgan joyingizdan ancha arzon qilib beriladi. Xo'p, bularimiz mana gullarimiz mana. Gullarimizni hop juftiga yuradi. Juftini 50 ming so'mdan qilib beramiz. Do'stlar, mana. Mana bunaqa chekkada devorga qotiradiganlarimiz. 10 ming so'mdan boshlab jufti 45 ming so'mgacha arzon narxda qilib beriladi. Fasoniga Kelishtirib qarab beramiz. narxlari o'zgarar ekan, do'stlar. Mana pardani yoniga qiladigan popuklari ham bor. Xo'p, Monchoqli deysizmi, popugi o'zimi, monchoq o'zimi, hammasidan bor, Xudo xolasa. Xo'p, nechi puldan nechi pulgacha bularimiz? Hop, 10 ming so'mdan boshlab 35 ming so'mgacha. Nechi xil assortiment bor o'zi bu yerda? Assortiment 20 xildan oshiq assortiment bor, Xudo xolasa. Do'stlar, siz izlagan, siz qidirgan dizayn va fason rangidagi bor ekan. Bari chiqadi shuncha narsani ichidan. Xo'p, bularimizchi, mana kalso deydimi? Kalsolarimiz hop, katta kattasi bo'ladi bunisi. Hop, kichikrog'i ham bo'ladi, mana kichikroq varianti bunisi. Kichigini xohlaganlar uchun. Kichigini xohlaganlar uchun kichigini, kattasini xohlaganlar uchun kattasini. Hop, eng arzon joyi ham kichkinasini 600 so'm, 700 so'm sotishadi. Bizda kichigi 400 so'm, kattasi 500 so'm. Pachkaga arzonroq qilib beramiz. Pachkaga arzonroq bor. Xo'p, bularimizchi mana bular. Parda uchun kerakli bo'ladigan hamma narsalarimiz bor, Xudo xolasa. Sheydan topa olasiz. Albatta. Do'stlar. Narxlarni qulay narxda qilib beramiz. Do'stlar, barchasi siz va sizni xonadoningiz uchun bo'ldi. Siz esa eng yaxshi munosibsiz. Telefon raqamlariga aloqaga chiqaverasizlar.